bugungi sinovli kunlarda xalqimizning hamjihatligi azaldan yordamga muhtoj insonga beminnat ko'mak berib yelkadosh bo'lib yashashga odatlangani axilligi yanada yorqinroq namoyon bo'lyapti armiya va xalq bir tanu bir jon degan g'oya aynan bugungi murakkab vaziyatda o'zini to'la namoyon etmoqda xalqning boshiga ish tushgan bir sharoitda harbiylarimiz yordam qo'lini cho'zib bu xavfning tarqalib ketishining oldini olishga xizmat qilyapti ming afsuski bugun mazkur virus mamlakatimiz hududlarida ham aniqlandi va yurtimizda karantin e'lon qilindi shu bois koronavirus pandemiyasidan saqlanish shifokorlar tomonidan aholiga qator tavsiyalar ishlab chiqilib unga amal qilish so'ralmoqda shulardan biri tibbiy niqoblardan foydalanishdir mudofaa vazirligi tizimidagi harbiy qism va muassasalarning harbiy xizmatchilari mazkur tavsiyalarga qat'iy amal qilish bilan bir qatorda yurtdoshlarimizga bu borada ko'mak ham ko'rsatmoqda sinovli kunlarda bir tanu bir jon bo'lib muammo hal etish uni bartaraf qilishda xayriya aksiyalarini o'tkazyapti juda yam xursandmiz sizlardagi fidoiy insonlar fidoyiy askarlar vatanimizda ko'payaversin xalqni xizmatida bo'lganlaringiz uchun rahmatlar aytamiz qurolli kuchlar akademiyasi hamda toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi harbiy xizmatchilari poytaxtimizda joylashgan bozorlar hamda aholi nisbatan ko'proq to'planishi mumkin bo'lgan hududlarda bo'lib yurtdoshlarimizga bepul tibbiy niqoblar tarqatishda faol ishtirok etyapti shu bilan birga fuqarolarni vujudga kelgan murakkab sharoitni hisobga olishlari bu vaziyatni to'g'ri tushunishlari va ko'rilayotgan chora tadbirlar xususida ham tavsiyalar berishmoqda albatta bunday vaziyatlarda barcha bir bo'lib oilamiz xalqimiz salomatlik uchun ehtiyotkorlik choralarini ko'rishimiz lozim